kuda pash mittigina oyoq kiyimchalarni kiyib olib ishga ketyapman. Ha, anu kuni mensiz majlis qilibsan. Meni chaqirmabsan bir og'iz pismay olib, ha, yo'q obro'yini to'kib qo'yishimdan qo'rqdingmi? Voy, muncha jalba qilding. Bitta o'zing maza qilib yashayotgan bo'lsang, senga hech kim tegmayotgan bo'lsa, 3 yil beminnat xizmat qilding. Rahmat senga, respekt. Bitta o'zing deysanmi, qilar chiqib qo'yib, maslahatim qaytishingda aptekadan test olgan. Nimaga? Shunaqa, hazil tegi zil. Kim senga har ikkita ssenariyda homiladorman deb video olgin dedi. 4-sini kutib ol. Prosta. O'g'ilmi, qizmi, qaysi biri? Obbo, shu borib shu gender parti qilib aktivini oshirib olsang-da, qizmi, o'g'ilmimish. Nima farqi bor? O'zing tinchmisan, bola sog'lommi deb so'ra, varikozlaring nima bo'lyapti deb so'ra. Meni shikoyatim bor. Yurak menga yaxshi qon haydab bermayapti. Chunki menga vitamin B yetishmayapti. Ana miyaga signal beryapman, umuman foydasi bo'layotgani yo'q. Menga magniy bilan yod yetishmayapti. Hammasini bolalaringga ishlatib o'rgansan. Dardingni menga bo'ldi, stop ey. Bo'ldi urush-urmalaring. Bugundan 50 ichamiz. Matka, senga ham, bolaga ham poddeshka bo'ladi. Miya uyg'on. Erimda apteka chiqasi bor. Kechasi 3 bo'ldi-yu. Voy, uni hamma aptekadan topsa bo'ladi. Hozir ko'p aptekalar 24 ga 7 ishlaydi. Qaytishlarda shokolad bilan burger ham qo'shib olsinlar. Sen nima qilib yotibsan majlisga chiqmasdan? Yotaman deb qiladigan ish bo'lmagandan keyin qon kam, vitamin yo'q, minerallar qolmayapti. Tashxis yo'q menga. Obbo.